Бүгін Өзбекстан Республикасы Президенті Шавкат Мирзиёев раисилигида коронавирус пандемиясыга каршы күрөшүш боюнча комплекс чара тадбирлерин амалга ашырыш маселелерге багышланган видео селектор жыгырышы өткөзүлдү. Унда шуниңдек мамлекетибиз кышлак хожалыгы тармакларын янада ровожландырыш, азык-оокат махсулаттары ишлеп чыгарыш хажмини ашырыш маселелери хам атрофлича мухокама кылынды. Bugun butun dunyo pandemiya ta'siridagi global inqirozdan chiqish va uning oqibatlarini yumshatish uchun kurashmoqda. Buning uchun ilmiy, intellektual va iqtisodiy salohiyat to'la ishga solinyapti. Hayot davom etmoqda. Mamlakatimizda ham hozirgi murakkab sharoitda avvalo aholi salomatligini asrash, oziq-ovqat xavfsizligi, iqtisodiyot barqarorligini ta'minlash uchun zarur choralar ko'rilyapti. Davlatimiz rahbari bo'lib o'tgan video selektor yig'ilishi avvalida yurtimizda koronavirus infeksiyasiga qarshi kurashish bo'yicha ko'rilayotgan chora-tadbirlar va ularning natijalariga alohida to'xtalib o'tdi. Xabaringiz bor, butun dunyoda, jumladan O'zbekistonda ham kasallikka chalinganlar soni tobora ko'payib bormoqda. Barchangiz ko'rib turibsiz, kasallik 99% chet davlatlardan kelgan fuqarolarimizdan chiqayotganini mas'ul tashkilot rahbarlari xalqimizga ma'lumot berib turdi. Mana kecha Koreya prezidenti bilan alohida juda chuqur muhokama qildim. Ularni qo'lga kiritgan muvaffaqiyatlarini davolash nuqtai nazardan, dorilar nuqtai nazardan tahlil qilib, ularni tajribasini inobatga olib, yana bizga mutaxassislar yuborishni iltimos qildik. Prezident Mun Chje In janob oliylari hamma choralarni, hamma yordamni bizga katta imkoniyat yaratish bo'yicha o'z fikrlarini bildirdi. Koreya tajribasini albatta biz o'rganishimiz kerak. Nimaga desangiz, ular juda katta ishlar qilgan. Biz boshqa davlatlar bilan ham bu sohani albatta muhokama qilib boramiz. Yana bir marta hushyorlik va ogohlikni keskin kuchaytirishimiz kerak. Karantin bilan bog'liq joriy etilgan barcha chora-tadbirlarga so'zsiz va qat'iy amal qilish kerak. Boshqa yo'limiz yo'q. Hozir men oxirgi ma'lumotni oldim. 100 nafar yurtdoshimiz to'liq tuzaldi. Bu ham bizning muvaffaqiyatimiz, biz tajriba orttiryapmiz. Ta'kidlash kerakki, pandemiya va karantin bilan bog'liq mavjud qiyinchiliklarga qaramasdan xalqimiz tushkunlik va sarosimaga tushgani yo'q. Mamlakatimizda faoliyat yuritayotgan biron bir tizim iqtisodiyot to'xtab qolmasligi uchun mutlaqo boshqa shakl yaratyapmiz. Biz vaziyatdan kelib chiqib, xalqimizning sog'lig'ini o'ylab, ishimizni boshqa shaklda tashkil etyapmiz. Aqli mehnat, ta'lim tarbiya bilan bog'liq faoliyat turlari masofadan turib onlayn rejimida olib borilmoqda. Shu bilan birga rahbarlarga murojaat qilib shuni aytmoqchiman. Respublikamiz hududlarida qishloq xo'jaligida sanoat, ayniqsa qurilish, iqtisodiyotning boshqa ustuvor tarmoqlarida tadbirkorlik subyektlarida ishlarni samarali davom ettirishimiz kerak. Chunki hozir kun kutib turmaydi. Qishloq xo'jaligida ayniqsa hayot davom etmoqda. Bugungi yo'qotilgan vaqt va imkoniyatlarni ertaga tiklab bo'lmaydi. Bizning oldimizda 34 millionlik aziz xalqimizni boqish barobarida qanchadan qancha yetishtirilgan mahsulotlarimizni chetga eksport qilish vazifalari ham turibdi. Albatta, biz yaxshi tushunamiz. Uyda o'tirish oson ish emas. Lekin biz ayni paytda xalqimizning sog'lig'ini va hayotini saqlab qolish uchun eng maqbul vosita sifatida shu tavsiyaga amal qilishga majburmiz. Nimaga desangiz, boshqa yo'limiz ham yo'q. Biz karantinni qachon bekor qilishni xalqimiz bilan va maslahat har tomonlama chuqur o'ylab va tahlil qilib ko'rib chiqamiz albatta. Lekin vaziyatga qarab, ko'pni ko'rgan turli sinovlardan toplangan mart va matonatli xalqimiz bilan bu vaqtinchalik qiyinchiliklarni biz albatta yengib o'tamiz. Buyuk shoirimiz Abdulla Aripov qalamiga mansub hammamiz g'urur bilan kuylaydigan davlat madhiyamizda ulug' xalq qudrati jo'sh urgan zamon degan chuqur ma'noli so'zlari bor. Buyuk shoirimizning mana shu gaplarini hammamiz bugun shior qilib olishimiz kerak. Chindan ham mana shunday murakkab va sinovli damlarda xalqimizning ulug' qudrati, aql zakovati va sabr matonati bilan mehr oqibati va samimiyati bilan biz ulug' va mehnatkash xalqimiz bilan ushbu og'ir sinovlarni ham albatta yengib o'tamiz.
Президентіміз Харбитті вилоятке біріктірілген масул рахбарлар ва хокимлар білен видео мұлақатта хар қайсы худуддаги коронавирус инфекциясыға чалинген беморларның ахвалы. Уларге қылынайотган муалажалардан тортып, берілайотган дори-дармонлар ва оқ-ovqat таминотигача бўлган масалаларга бирма-бир эътибор қаратди. Хамда хар қайсы масала бўйича мутасаддиларнинг ҳисоботларини эшитди. Албатта барча амалга оширилаётган саъй-ҳаракатларимиз хамда шифокорларимизнинг қаҳрамонона меҳнатлари эвазига бугунгача ушбу касалликка чалинган 100 нафар yurtdoshimiz to'liq tuzaldi. Karantinga olingan 222 ming nafar kishidan 141 ming nafari undan chiqarildi. Qayd etilganidek, mavjud vaziyatdan kelib chiqib, hukumat komissiyasi, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi, viloyatlar va Toshkent shahar hokimliklari, tegishli vazirlik va idoralar rahbarlari quyidagi kechiktirib bo'lmaydigan choralarni ko'rishlari zarur. Birinchidan, biz pandemiya bilan bog'liq jarayonlarning izidan quvib emas, balki uning barvaqt oldini olish uchun bor kuch va imkoniyatlarimizni hamda barcha resurslarimizni safarbar etishimiz zarur dedi prezidentimiz. Ikkinchidan mavjud vaziyatni har tomonlama chuqur tahlil qilib, bo'lajak xavf-xatarlarni, ular bilan bog'liq muammolarni oldindan prognoz qilish va ularning yechimiga aniq reja va puxta choralarimiz bilan tayyor turishimiz zarurligi ta'kidlandi. Uchinchidan bu kasallikni yengish uchun barcha davlatlar va xalqaro tashkilotlar bilan o'zaro hamkorlikni yanada kuchaytirishimiz kerakligi aytib o'tildi. Xitoy, Janubiy Koreya, Rossiya, Isroil, Buyuk Britaniya, Germaniya va Yaponiya yetakchi mutaxassislar bilan bemorlarni davolash bo'yicha telemeditsina orqali olib borilayotgan muloqotlarimizni boshqa ilg'or davlatlar bilan ham kengaytirishimiz, ularning tavsiyalarini o'zimizda faol joriy etishimiz shart dedi mamlakatimiz rahbari. Bugun Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining Yevropa mintaqaviy byurosi ekspertlari bilan o'tkazilgan video konferensiya ham albatta bemorlarimizni davolashda o'zining ijobiy natijasini berishga qat'iy ishonaman dedi davlatimiz rahbari. 4-chidan, Respublika komissiyasi mutasaddi vazirlik va idoralar bilan birga joylardagi hokimlar, sektorlar rahbarlarining koronavirus tarqalishi oldini olish hamda uning iqtisodiyot va insonlar hayotiga salbiy ta'sirini imkon qadar cheklash uchun mas'uliyatini yanada oshirish choralarini kuchaytirishi kerakligi ta'kidlandi. Ayniqsa hokimlar va sektor rahbarlari aholining eng muhim hayotiy ehtiyojlarini to'liq ta'minlash, narx-navoning oshib ketmasligiga erishish va kam ta'minlangan oilalarni qo'llab-quvvatlash borasidagi ishlar samaradorligi uchun shaxsan javob beradi. Ayni paytda kam ta'minlangan, ehtiyojmand va yordamga muhtoj oilalarga muruvvat va saxovat ko'rsatish, xabar olish, bu kabi ezgu tashabbuslarni ko'paytirish joylardagi barcha mutasaddi rahbarlarning asosiy vazifalaridan biri bo'lmog'i lozimligi ko'rsatib o'tildi. Hozirgi global inqiroz va pandemiya sharoitida aholi bandligi va daromadini ta'minlash, iqtisodiy barqarorlikni saqlashda qishloq xo'jaligi eng ko'p imkoniyatga ega soha hisoblanadi. Mamlakatimizda ichki talabni to'liq ta'minlash bilan birga eksportni oshirish uchun ham katta imkoniyatlar bor. So'nggi 3 yilda sohada manfaatdorlikni oshirib, oddiy qilib aytganda dehqon va fermerni boy qilish uchun barcha masalalar hal qilib berildi. Endi mutasaddi rahbarlar va mirishkorlar ham hosil va daromadni ko'paytirish uchun yangicha ishlashi zarur. Pandemiya va karantin qancha vaqt davom etishidan qat'iy nazar, aholining oziq-ovqatga bo'lgan ehtiyoji kamaymaydi. Prezidentimiz video selektor yig'ilishida bu borada hozirgi vaziyat taqozo etayotgan dolzarb vazifalar va ularning ahamiyatiga alohida e'tibor qaratdi. Global oziq-ovqat yetishmovchilik yuzaga kelayotgan bugungi sharoitda bizda ichki talabni to'liq ta'minlash bilan birga eksportni oshirish uchun ham barcha imkoniyatlar ochilyapti. Shuning uchun bu yil agrar va oziq-ovqat soha vakillari, klasterlar, fermerlar va dehqonlar uchun katta sinov va keng imkoniyatlar yili bo'ladi. Bu yil meva-sabzavotchilik va chorvachilik tarmoqlari oldiga mahsulot yetishtirish hajmini 2 barobarga oshirish vazifasi qo'yiladi. Parandachilik, baliqchilik ham kiradi bunga. Puli bor, bankeri bor, odami bor. Meva sabzavotni ham, chorvoni ham paranda. Oziq-ovqat xavfsizligi bu hozir eng birinchi masala. Yig'ilishda meva sabzavotchilikka ixtisoslashgan 55 ta tuman, 86 ta klaster va 125 ta kooperativ bu borada yetakchi bo'lishi kerakligi ta'kidlandi. Bog' va tog'sorlarda qator oralari, takroriy maydonlarning har bir qarichidan samarali foydalanib, 2-3 marta hosil olishni yo'lga qo'yish zarurligi qayd etildi.
Qishloq xo'jaligi vazirligi, bog'dorchilik hamda uzumchilik agentliklari, sabzavot, poliz va boshqa turdagi ekinlar ekilishini tashkil etish uchun mas'ul etib belgilandi. Ichki ishlar vazirligiga karantin qoidalariga amal qilgan holda qishloq xo'jaligi va ishlab chiqarish bilan bog'liq avtotransportlarning erkin harakatlanishini ta'minlash bo'yicha ko'rsatma berildi. Mahsulot hajmini oshirish uchun joriy yilda 124 ming gektar oborotdan chiqqan yerlarni to'liq o'zlashtirish lozim. Bugungi kunda Baxmal tumanida 3 ming gektar, Qo'shrabot tumanida 5 ming gektar, Beshariq tumanida 2 ming gektar oborotdan chiqqan yerda quduqlar qazilib, bog' va tokzorlar barpo qilish boshlangan. Bunday loyihalarni boshqa hududlarda ham amalga oshirish, suv chiqarib, lalma yerlarni o'zlashtirish muhimligi ta'kidlandi. Bu maqsadlar uchun bog'dorchilik va issiqxona xo'jaligini rivojlantirish agentligi hamda uzumchilik va vinochilikni rivojlantirish agentligi jamg'armalariga 300 milliard so'm ajratiladi. Tashkil etilgan bog' va tokzorlar issiqxonalar aholiga 3 yillik imtiyozli davr bilan 7 yilgacha lizing asosida beriladi. Yana bir yo'nalish. O'zlashtirilgan yerning ijara huquqi muayyan oziq-ovqat turini yetishtirish sharti bilan 5-10 yilga sotiladi. Bundan tushgan mablag' yangi yerlarni o'zlashtirishga sarflanadi. Yig'ilishda urug'lik va mineral o'g'itlar ta'minoti muammosi ham tahlil qilindi. Bugungi kunda ekin urug'larining 25-30% xorijdan olib kelinadi. Qolgan qismi esa dehqonlar tomonidan turlicha tayyorlanadi. Xitoyda eksportbop dukkakli ekinlardan 30-40 sentner hosil olinsa, O'zbekistonda 20 sentnerdan oshmaydi. Ayrim hududlarda esa 7-8 sentnerni tashkil qiladi xolos. Pandemiya sharoitida urug'liklar ta'minotida uzilishlar bo'lmasligi kerakligi aytib o'tildi. Har yili yurtimizga 300 ming tonnaga yaqin kartoshka, shuningdek 10-15 ming tonna urug'lik kartoshka chetdan olib kelinadi. Shu bois Qo'rg'ontepa, Baxmal, Zomin, Shahrisabz, Kitob, Yangiqo'rg'on, Bulung'ur, Bo'stonliq tumanlari urug'lik kartoshka yetishtirishga ixtisoslashtirilishi belgilandi. Tizimdagi yana bir muammo meva sabzavot yetishtirish uchun 225 ming tonna fosforli, 290 ming tonna azotli o'g'it yetishmaydi. Shuningdek, o'g'itlarni birja savdolari orqali sotilishi ham dehqonlarga qator qiyinchiliklarni tug'dirmoqda. Shu bois O'z kimyo sanoat aksiyadorlik jamiyatiga meva sabzavotchilikka ixtisoslashgan 55 ta tumanda o'g'it do'konlarini tashkil etish vazifasi qo'yildi. Ekinlarni ekishga oz muddat qoldi. Bu ishlarni 10 kun ichida yakunlamasak, keyin kech bo'ladi. Mablag' bo'lmasa, ekin ham bo'lmaydi, dedi davlatimiz rahbari. Shundan kelib chiqib, meva sabzavot yetishtirish va sotib olishga alohida moliyalashtirish tizimini joriy etish bo'yicha ko'rsatma berildi. Serxiyosh yurtimizda aprel oyining 2-chi yarmida ko'kat, pomidor, bodring, may oyida esa gilos va o'rik tayyor bo'ladi. Eksportning 60-70% ushbu mahsulotlarga to'g'ri keladi. Mutasaddilarga meva sabzavotlar eksporti bo'yicha tumanlar va xo'jaliklar kesimida aniq hisob-kitob qilib, pandemiya sharoitida yuzaga keladigan masalalarni qisqa muddatda hal qilib borish bo'yicha topshiriq berildi. Muhtaram prezidentimizning shu meva sabzavotchilikni rivojlantirishda uni yetishtirishdan tortib to dasturxongacha yetkazib beradigan zanjirni o'zida mujassam qilgan meva sabzavotchilik klasterlarini tashkil etish bo'yicha maxsus qarorlar qabul qilindi. Bu bo'yicha respublikada birinchi bosqichda 86 ta klasterlarimizni bugungi kun ishlarini boshlashdi va ular hozirda shu ularga biriktirilgan yerlarda dehqonchilik ishlarini boshlab yuborishgan. Albatta, biz hozir bugungi sharoitni his qilgan holda bu ishlarni endi to'g'ridan to'g'ri pastga tushib joyiga borib, o'sha fermer va dehqonlarimizni shu mahsulotlarni yetishtirishida bugungi karantin davrida nima muammolar bor, qanaqangi bir to'siqlar bor, qanaqangi bir qiyinchiliklar bor, shularni demak ular bilan muloqot qilib, iloji boricha demak shu ishlarni yengillashtirish choralarini ko'rishimiz kerak. Bugungi yig'ilishda moliyaviy masalalar ham, barcha tashkiliy ishlarni hammasi bo'yicha demak ko'rsatmalar berildi. Bizni ko'p yillik tajribaga ega fermer dehqonlarimiz, umuman qishloq xo'jaligi xodimlari bu bugungi topshiriqlardan to'g'ri xulosa qilgan holda demak shu hosilni yetishtirib olish bo'yicha barcha kuchlarimizni safarbar qilamiz va albatta bu topshiriqlar so'zsiz ijrosi ta'minlanadi. Mamlakatimizda chorvachilikni rivojlantirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Qoraqalpog'iston Respublikasi va Ohangaron tumanini shu tarmoqqa ixtisoslashtirish bo'yicha alohida qarorlar qabul qilindi. Umuman, tarmoqda oldingi yillarda bo'lmagan rag'batlantirish mexanizmi yo'lga qo'yildi. Naslli mollar uchun 2 million so'mgacha, naslli qo'y va echkiga 400 ming so'm subsidiya ajratish mexanizmi joriy etildi. Joylarda zamonaviy chorva komplekslari ishga tushirilmoqda. Prezidentimiz endi mahsulot ishlab chiqarishni ko'paytirish
qaytarish bilan birga import qilinayotgan tovarlar o'rnini qoplash zarurligini ta'kidladi. Ozuqa ishlab chiqaradigan korxonalar, qoramol boqish bo'yicha oilaviy kooperatsiyalarni ko'paytirish bo'yicha vazifalar qo'yildi. Har bir viloyatda nasllik qoramol tayyorlash va sotishga mo'ljallangan xo'jaliklar tashkil etilishi belgilandi. Video selektorda muhtaram yurtboshimiz tomonidan Qoraqalpog'iston tajribasi asosida Buxoro, Jizzax, Qashqadaryo, Navoiy, Surxondaryo va Sirdaryo viloyatlarida oilaviy kooperatsiyalarni tashkil qilish bo'yicha topshiriq berildi. Shuning uchun biz viloyat hokimlari bilan birgalikda qisqa muddatlarda aniq yo'l xaritalarini ishlab chiqamizda joriy yilda 3000 bosh qoramollarni oilaviy kooperatsiya asosida boqishni tashkil etish bo'yicha ishlarni boshlaymiz. Buning uchun birinchi navbatda biz hozir chorva oziqa bazasini mustahkamlashimiz kerak. Buning uchun bugungi kunda chorvachilik xo'jaliklariga ajratilgan 350 000 gektar ekin maydonlariga oziqabop ekinlar ekishni qisqa muddatlarda yakunlashimiz kerak. Hozircha 51% maydonga, ya'ni 173 gektar maydonga oziqa ekinlari ekildi. Takroriy ekin ekish bo'yicha prezidentimiz tomonidan aniq topshiriqlar oldik. Ya'ni g'alladan bo'shagan maydonlarga 200 000 gektarga takroriy ekinlarni ekamiz. Hamda kuzgi oraliq ekinlarni ekish masalasiga ham alohida e'tibor qaratildi. 108 000 gektar maydonga oraliq ekinlar ekamiz. Ya'ni bu degani chorvachilik xo'jaliklari o'zlariga ajratilgan maydonlardan bir marta emas, kamida 2-3 martagacha hosil olish imkoniyatini yaratadi. Bizga yana bir bugun qo'shimcha topshiriq bo'ldi muhtaram prezidentimiz tomonidan, o'sha chorvadorlarni, chorva fermerlarini joylarda malakasini oshirish, har bir tumanda o'quv kurslarini tashkil etish bo'yicha topshiriq bo'ldi. Bu borada biz qo'mitamiz tizimida bo'lgan chorvachilik ilmiy tadqiqot instituti, veterinariya ilmiy tadqiqot instituti hamda Samarqand veterinariya meditsina instituti olimlarini har bir tumanga biriktiramiz. Hamda grafikini tasdiqlab, grafik asosida har bir tumanda chorvadorlarni malaka oshirish bo'yicha o'quvlarni tashkil etamiz. Bu topshiriqlar albatta o'z ijrosini topadi. Muhtaram prezidentimiz tomonlaridan vaqtida chora-tadbirlarni belgilanganligi, chorvachilik sohasidagi muammolarni o'z vaqtida hal qilib berilganligi hozirgi pandemiya sharoitida o'zini samarasini bermoqda. Jumladan 2019 yilda 82 ta sut yo'nalishida, 87 ta go'sht yo'nalishida yirik chorvachilik komplekslari tashkil qilindi. 2020 yilda 114 ta sut yo'nalishida, 107 ta go'sht yo'nalishida jami 221 ta yirik chorvachilik komplekslari tashkil qilinadi. Hozirgi kunda O'zbekistonda 2020 yil 1 yanvar holatiga 6445 ta chorvachilik xo'jaliklari mavjud. Muhtaram prezidentimizning alohida farmonlari bilan barcha xo'jalik subyektlarining, jumladan chorvachilik xo'jaliklarining kreditlarini pandemiya sharoitida 6 oy muddatga uzaytirib berilganligi ham yaxshi ahamiyat kasb etmoqda. Chunki chorvachilik xo'jaliklari sut, go'sht mahsulotlarini sotishdan tushgan pul mablag'larini kredit mablag'larini qaytarishga emas, o'z faoliyatlarini kengaytirishga sarflamoqdalar. Muhtaram prezidentimiz bugungi o'sha selektor yig'ilishida bizga ushbu yo'nalishdagi ishlarni yanada kuchaytirish, har bir chorva xo'jaligini alohida nazoratga olish, ularda hech qanday muammo bo'lmasligi, pandemiya sharoitida ham ularni uzluksiz ishlashini ta'minlashimiz shartligini bizga belgilab berdilar. Biz albatta bu topshiriqlarni so'zsiz bajarilishini ta'minlaymiz. Parrandachilikda ham oziq-ovqat ta'minotini mustahkamlash va aholi bilan kooperatsiyani rivojlantirish kerak. Yig'ilishda qayd etilganidek, kooperatsiya asosida xonadonlarda parranda boqish tajribasi keng joriy etiladi. Bunda parrandachilik korxonasi xonadonga 3 kunlik jo'jalarni tarqatib, oziq-ovqatini yetkazib beradi. 40 kundan keyin kooperatsiyaning o'zi go'shtni markazlashgan holda sotib oladi. Ma'lumki, baliqchilik uchun ham barcha huquqiy tashkiliy asoslar yaratilgan. O'tgan yili yurtimizda 200 ming tonna baliq yetishtirilgan. Bugungi kunda 38 ming gektar sun'iy suv havzalarining atigi 0.6%da intensiv baliqchilik tashkil etilgan. Qolaversa, ularda hosildorlik darajasi pastligicha qolmoqda. Yig'ilishda bu yil baliq yetishtirishni kamida 350 ming tonnaga yetkazish, sun'iy havzalardan foydalanish samaradorligini oshirib, baliqchilik xo'jaliklari va qayta ishlash korxonalari tashkil qilish bo'yicha qator topshiriqlar berildi.
Asalchilik tarmog'iga e'tibor qaratilar ekan, bu yil asal ishlab chiqarish hajmini 5 baravarga ko'paytirish, o'rmon xo'jaliklaridagi imkoniyatlarni to'la ishga solish muhimligi ta'kidlandi. Aholiga asalari uyalari tarqatib, ulardan mahsulot sotib oladigan asalarichilik klasterlari tashkil qilish bo'yicha vazifalar belgilandi. Qishloq aholisini uy sharoitida ish bilan ta'minlaydigan rezervlardan biri bu ipakchilik sohasi. Joriy yilda 382 ming quti ipak qurti boqilishini inobatga olsak, bu kamida 750 ming nafar aholini ish bilan band qilish degani. O'z ipak sanoat uyushmasi va Mehnat vazirligiga bu boradagi ishlarni samarali tashkil etish, yaxshi hosil olgan xonadonlarga qo'shimcha mablag'lar ajratish topshirildi. Hozirgina davlatimiz rahbari boshchiligida o'tkazilgan selektor yig'ilishida pillachilik sohasini rivojlantirish bo'yicha bir qator vazifalar va shu yo'nalishlar qo'yildi bizning oldimizga. 2020 yilda O'zbekiston Respublikasida 21 ming tonna pilla yetishtirish rejalari belgilangan. Buning uchun hamma sharoitlar yaratilgan. Bugungi kunda dunyoda mana shu pandemiya masalasi bir og'ir vaziyat bo'lib turganiga qaramay, shaxsan muhtaram prezidentimizning harakatlari va tashabbuslari bilan xorijdan pilla qurti urug'lari O'zbekistonga olib kelindi. 2020 yil 4 mavsumda 400 ming quti pilla qurti urug'ini parvarishlashni rejalar qo'yganmiz. Buning uchun bugungi kunda 4 mingga yaqin inkubatoriyalar qilingan va bu inkubatoriyalarga 11,5 mingga yaqin inkubistlar, mutaxassislar ishga olingan. Biz yil davomida jami respublikamiz bo'yicha 820 ming odamni ish bilan band qilishni o'zimizga mavsumiy va doimiy reja qo'yganmiz. Bugungi kunda bizda mavjud bo'lgan 53 ming gektar tut plantatsiyalari aholiga bepul bo'lib berilyapti. Faqatgina masala bitta, shu plantatsiyadagi tutlarga qarash va pilla mavsumida pilla boqib berish. Bizning tizimimizda barcha shu korxonalar, bular hammasi tadbirkorlar, biz tizim korxonalari bilan kelishib olganmiz. Bundan tashqari tizim korxonalari tomonidan 2020 yilda o'zida 42 ta yangi loyiha ishga amalga oshirilishini belgilab oldik. Bank kreditlari, boshqa ligotalar hammasi bizga tashkil qilib berildi. Maqsadimiz bitta, qishloqda yashaydigan aholini ish bilan band qilish va ularni daromad qilishiga imkoniyat yaratib berish. Ushbu chora-tadbirlar natijasida minglab fuqarolarimizni ish bilan ta'minlash, daromadlarini ko'paytirishga erishamiz. Bozorlarimizda mahsulot ko'p bo'ladi. Har bir vazir, sektor rahbari buni yuragidan o'tkazib, mamlakat oziq-ovqat xavfsizligini ta'minlashda mening o'rnim qanday bo'ladi degan savolga vijdonan javob berishi kerak dedi prezidentimiz. Video selektor yig'ilishida qishloq xo'jaligi tarmoqlari rahbarlari, viloyat hokimlari axborot berdilar. Hududlarga biriktirilgan mutasaddilar va viloyat hokimlarining pandemiya davrida amalga oshirayotgan ishlari tanqidiy ko'rib chiqildi.